وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وسلم اللهم تسليما كثيرا وبعد biz Makki surelerden Allah subhanahu wa ta'ala'nı bizge nur kılıp çürgen bu surelerden iman organişliğinde devam etmemiz. Allah subhanahu wa ta'ala bizde bana şu iman bilen yaşatsın ve iman bilen öldürüp şu iman bilen kıyamet günü de tirilişliğimizde Allah ta'ala nasip kısın. Bu insan için berilingen en katta nimet imanda yaşaş ve imanda ölüş ve imanda tiriliş. Kıyamet günü de müminler safhada buluştuk. Agar iymon bo'lmagan bo'lsa hech qanday amal foyda bermaydi. Iymon bo'lmaydigan bo'lsa bu odam abadul abidin, ya'ni hech qachon chiqmaydigan bir do'zaxga kirgiziladi. Alloh asrasin. Alloh subhanahu va taolo Makkada tushirgan oyat suralarni agar biz tadabbur qilib qarasak, asosan bu suralar bizga iymon o'rgatadi. Bo'lib ham biz hozir uni mavzusini o'rganadigan Yunus surasi foyda beradigan iymon haqida so'z yuritadi. Bizga aytilgan qissalarda biz asosan bir narsaga ko'proq e'tibor qaratishimiz kerakki, buni qissani Qur'onda aytilgan gaplarni shunchaki bir o'tib ketgan bir qavmni bir voqeasi deb qaramaslik kerak. Bu Qur'on hidoyat kitobi, qiyomat kunigacha hidoyat. Masalan, Bani Isroil to'g'risida Alloh taolo bizga qissa qilib bersa, o'sha Bani Isroil degani bu biz deganimiz deb qarash kerak. Nega Alloh taolo bizning kitobimizda Bani Isroil voqeasini aytib berdi? Chunki Bani Isroil xuddi bizga o'xshagan qavm bo'lgan ekan. Agarda hozir bizning holatimizda agar yaxshilab o'rganib qaragan odam bizning ayollarimizni xuddi Bani Isroil ayollariga o'xshatsa bo'ladi, erkaklarimiz xuddi Bani Isroil erkaklariga o'xshaydi. Ne'matda, nonko'rlikda, shukrona qilmas, shukr qilmaslikda, payg'ambarga sarkashlik qilishlikda, ko'ra bila turib ne'matlarni shunday inkor qilib ketishlikda xuddi Bani Isroilga qadamma qadam o'xshaydi. Hattoki shunchalik o'xshashligidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizlar o'zlaringdan oldingi qavmlarni sunnatlariga, yo'llariga qadamma qadam poyma-poy shunchalik ergashasizlarki, hazval quzzati bil quzza, xuddiki hali quzza degani kamonni yoyini, hali o'qini orqasida patchalari bo'ladi. Shuni bir tarafini kesilsa, ikkinchi tarafi ham shunga teng qilib kesilinadi. Kesadigan odam shuni teng qilib kesadi. Ya'ni o'q to'g'ri ketish uchun. Xuddi shunga to'g'rilaganday to'g'rilaysizlar, hattoki shunchalik o'xshatdilarki, Rasululloh borib turib agar bir kalamushni uyasiga kalamush deb aytayapmiz, dob deyilgan. Agar shu kalamushni uyasiga borib kirsa, sizlar ham o'shanga bir kirib chiqasizlar degan. Shunchalik darajada o'xshash. Bo'lmasa odam kalamushni uyasiga kirmaydi borib. Lekin hech qilinmaydigan ishlarni qilsa, agar insonning fitratiga to'g'ri kelmaydigan ishlarni qilsa ham sizlar borib shuni qilyapsizlar. Ko'rmayapmizmi hozirgi kunda shu narsa bo'lmayaptimi? Bizdan oldingi odamlar deb kimda aytyaptilar? Yahud va nasorolarda aytyapsizmi ey Rasululloh deganlarda Rasululloh aytdilarki, bo'lmasa kimda aytyapman men dedilar. Qala faman, boshqa kimda aytaman dedilar. Demak, bizning ummat mana shu Bani Isroilga juda ham o'xshovchiroq. Va yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy nozil qilingan paytlardagi Qurayshning holati, ularni zo'ravonligi, ularni haqni inkor qilishligi, ularni tug'yoni va ota-bobolarini diniga nihoyat darajada mutaassiblik qilib turib ota-bobolarini yo'liga qattiq ushlab qolganligi hozirgi kundagi xuddi voqelikni gapirganga o'xshaydi. Agar biz shu bugungi kundagi voqeaga Qur'onni suralarini agar tushira olsak, o'shanda nihoyatda bir katta bir manfaat olamiz, o'shanda biz Qur'onni hidoyatidan hidoyatlana olamiz. Alloh subhanahu va taolo bu surani boshidan o'zi ajablanishlik bilan boshladi. Ya'ni odamlarga payg'ambar kelishligi hech ajablanarlimi? Bundan ajablanish kerak emas edi o'zi. Payg'ambar kelishligi ajablanarli narsa emas. Inson fitrati buzilib ketsa, ajablanmaydigan narsadan ham ajablanadigan bo'lib qolar ekan.
belki aksince acablanış gereği bu kadarsa adamlar için oddiy holga aylanib qoladi. Mesela bunu ko'p misolini aytdik. Ayollarni rumolsiz yurishligi ko'chada o'zi ajablanarli narsa. Hattoki Hind Rasulullohga kelib bay'at qilgan paytda Abu Sufyonning xotini Hind musulmon bo'lgandan keyin Rasulullohga kelib turib bay'at qilgan paytda Rasululloh ayollardan bay'at olgan o'g'irlik qilmaslik va shirk keltirmaslik va shu bay'atni ichida bordiki zino qilmaslik degan banda ham bor edi. Zino qilmaslikka bay'at beringlar degan paytda Hind aytgan ekanki, hur ayol ham zino qiladimi degan. Inkor qilgan shu narsani, hur ayol ham zino qiladimi deb turib, bu demak johiliyat paytida ham bo'lmagan bularda hur ayolni zino qilishligi. Zino qiladiganlar qayg'idagiligi bo'mag'ur fohishalik qiladiganlar, joriyalar, qullar qiladi uni ishni. Hur ayollar, sayyid bo'lgan ayollar bu ishni qilmaydi. Bu ajablangan shu narsadan. Hozirgi kunda odamlarni ajablanayotgan narsasi hayodan ajablanadigan bo'lib qolmadimi? Agar hayolik bo'lsa, buncha uyatsang bo'l deb turib, odamlar hayolik odamdan ajablanadigan bo'lib qoldi. Yoki bo'lmasa ayol kishini rumol o'rab yurganligi ajablanarli bo'lib qoldi. Xuddi erkak kishini aroq ichmasligi ajablanarli bo'lib qolganiga o'xshab. Ichmaydi ham, chekmaydi ham, buzuq yo'llarga ham yurmas ekan deb turib ajablanib gapiriladigan holatga kelib qolindi. Aynan o'sha Qurayshning holati. Alloh taolo mana bu holatlarni bizga bayon qilib turib, bunda bir sobit bo'lgan ilmni Alloh taolo bizga o'rgatadi. O'shandan biz o'zimizga iymon o'rganamiz. Va yana biz oldingi darsimizda to'xtab qolgan joyimiz Alloh taolo aytdiki, "Summa ja'alnaykum khala'ifa fil ard." Keyin biz sizlarni yerda bir ummat ketgandan keyin kelgan odamlar qildik. Nega bunday deyapti Alloh taolo? Chunki yerda mustahlaf bo'lgan odam, ya'ni mustahlaf degani bir bosqich odamlarni ketkizib o'rniga boshqa odamlarni keltirdik. Linan zora kayfa ta'malun. Qanday amal qilishliklaringizni biz ko'rishligimiz uchun degan. Demak, Alloh taolo bizni mustahlaf, bizni atay olib keldi mana shu yerga. Va yana nima uchun olib keldi? Bizni qanday amal qilishligimizni ko'rishlik uchun. Alloh aytmadiki, nima amal qilishlikni uchun demadi. Allohni nima amal qilishligimiz qiziqtirmaydi, lekin u amalni kayfiyati muhim biz Alloh taologa. Ya'ni biz qanday amal qilamiz? Haqiqiy ubudiyat, haqiqiy Alloh taologa qullik, Alloh buyurgan buyruqni Alloh buyurganday bajarishlik muhim. Faqat buyruqni bajarish degani emas bu. Masalan, Alloh taolo namoz o'qishlikka buyurdi. Namoz o'qish kerak deganda, namozni Rasululloh qanday o'rgatgan bo'lsalar, o'shanday o'qishimiz kerak. Agar o'zicha o'zi o'qursa, u namozi namoz bo'lmaydi, har qancha ko'p o'qisa ham. Haj qildilarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam haj amallarini qilib bo'lganlardan keyin hajni mendan o'rganinglar dedilar. Xuzu anni manasikakum. Xuzu anni manasikakum. Ya'ni bu ibodatlaringni mendan o'rganinglar dedilar. Yoki namozda ham shu gapni aytdilar. Sallu kama ra'aytumuni usolli. Meni namoz o'qishligimni ko'rganlaringday namoz o'qidilar dedilar. Demak, bizdan talab qilingan narsa amalni kayfiyati, uni qanaqa ekanligi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qanday qilgan bo'lsalar, amalni xuddi mana shunday qilsak, o'shanda biz Alloh taolo xohlagan ishni qilgan bo'lamiz. Ubudiyat mana shu narsa bo'ladi. Faqat amal qilaverish degani emas bu. Afsuski, mana shu haqiqatni bu ilmni ko'pchilik odam tushunmaydi. Namoz o'qiyapti-ku deydi, ha, boshqa bir gunoh ish qilgan yo'q-ku. Ba'zi bir bid'at ishlariga inkor qilinsa, xo'p, bid'at ishni qilayotgan bo'lsa ham, bir solih ish qilyapti-ku, nima bo'lsa ham. Salovatxonlik qilyapti yo boshqa ish qilyapti, lekin o'sha kayfa ta'malun, qanday amal qilishliklaring deganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qilgan ishlariga, yo'liga to'g'ri keladimi yo'qmi? Agar Rasulullohning yo'liga to'g'ri keladigan bo'lsa, bu Alloh taolo bizdan xohlagan narsa shu bo'ladi. Keyin ularni Makka mushriklarini kechagi darsimizda ozroq aytishimiz kerak bo'lgan narsa shu qolgan ediki, ularga oyatlar tilovat qilingan paytda ularni bergan javobi juda qiziq javob chiqib bergan. Agarda ularga oyatlar tilovat qilinsa, ular aytadiki, bu Qur'onni ketkizda o'rniga boshqa olib kelding. Bu Qur'onni yoki uni o'zgartir deydi. O'zi asli iymon keltirish kerak bo'lgan odam, hidoyatga ergashishlik kerak bo'lgan odam qanday endi bu Qur'onda hech qanaqangi muammo borligini ular bilmasdi-ku. Biror joyda kamchiligi bormi desa, to'g'ira olmaydi. Qayerda shu yerda bir xato bor yo noto'g'ri deb o'ylayapsizlar desa, hech joyini to'g'ira olmaydi, lekin muhim bu shu Qur'on ketsin-da o'rniga boshqa Qur'on kelsin deydi. Bu hidoyatga yurmaydigan odamni bahonasi bu. Hozirgi voqeada odamlar xuddi shunday emasmi? Allohning hukmlari aytilgan paytda
uni har xil yo'llar bilan u hukmni aylanib o'tishlikka harakat qilinadi. Kimdir bor, yo'q, u noto'g'ri deb ochiqdan ochiq kufrini zohir qiladi. Kimdir bo'lsa, uni aylanib o'tmoqchi bo'ladi. Hozir uni vaqti emas. Agar Allohning hukmini qiladigan bo'lsak, bizga qiyinchiliklar keladi. Allar agar Allohning hukmini qiladigan bo'lsak, biz Allohdan boshqalardan bir zararga uchrab qolishligimiz mumkin degan bahonalar bo'ladi. Xuddi ayni shu bahonalar Makka mushriklarida bo'lgan. وقالوا ان نتبع الهدى معك نتقطف من ارضنا ular aytishdiki agarda sen bu hidoyatingga ergashadigan bo'lsak bizni atrofda odamlar kelib turib bizni talab ketadi degan ularga bu omonlik qilib qo'yilgan Ka'ba bunday haramni kim berdi ularga butun shaharlar butun dunyoning noz ne'matlari hammasi ularga har yerdan olib kelinardi Mana shularni o'ylamasdan turib bizga kim ne'mat beryapti, bizni kim yaratdi, kim rizq beryapti, kim o'ldiryapti? O'ylab qaramasdan turib, agar Allohning hukmini bajarsak, Allohdan boshqalar norozi bo'ladi. Allohdan boshqalarning xotirini qilib turib, Allohning hukmini oyoq osti qilmayapmizmi hozir? Kimdir buni tamoman inkor qilyapti, kimdir ba'zi bir masalalarda. Oddiy degan narsalarimizda bo'lsa ham, agar ba'zi narsalarda bo'lsa ham, oilaviy masalani aytasizmi? Yo bir moliyaviy masalalarda ayting ham ba'zi joylar kelib qoladi yoki bir pulni yeyish kerak bo'lib qolsa Alloh rozi bo'ladigan joyi bor, Alloh g'azab qilayotgan joyi bor. O'shanda odamlarning xotirini qilib mahram nomahramchilik masalalarida biladi Allohning hukmi shu masalada qanday ekanligini bilib turib shundan chetlanib o'tib odamlarni rozi qilishlikni o'ylab yo urf-odatni o'ylab qo'ni-qo'shni nima deydi, quda-anda nima deydi deb Allohning hukmini shunday aylanib ketmayapmizmi hozir? Buni misoli juda ham ko'p. Xuddiki bu narsalarga qaragan odam bitta narsa odamga xulosa kelib qoladiki, xuddi inson o'ziga zarar bo'lgan narsaga o'zini urar ekan degan qoida chiqadi. Go'yoki nima zarar bo'lsa, shunga o'zini uradi, balki sotib oladi o'shani. Agar zarar tegin bo'lsa, odamlar borib turib o'sha zararga kirib ketaveradi desa, u aqlli odam emas deyiladi. Zarar tegin bo'lsa, masalan bir zaharlik ovqat yoki bir yomon zarar berayotgan narsa tegin ekan desa shuni tegin ekan deb turib yeyversa odam ha desa tegin ekan deb yeyversa aqlli odam demaydi uni hech kim endi uni sotib olsa nima deysiz uni zalolatni odamlar sotib olyapti Qur'onni tashlab o'rniga zalolat bo'lgan narsalarni sotib olmayapmizmi o'sha uchun majlislar qilinyapti u uchun odamlar tayinlangan ularga oylik beriladi ularga haydab yurishlik uchun mashinalar, boshqa arabiya nimalar berilgan hamma narsa nima uchun desa shu odamlarga bir qonun chiqarishlik uchun o'zlariga zarar bo'lgan narsani olib o'zlariga foydali bo'lgan narsani Qur'on kelgan paytda shunday Qur'ondan yuz o'girib ketishlik bu narsa Makka mushriklaridagi eng katta muammolardan biri bo'lgan Keyin Alloh subhanahu va taolo mana shu surani davomida aytadiki va ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum va la yanfa'uhum va yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'indalloh qul atunabbi'una Alloha bima la ya'lamu fis samawati va la fil ard subhanahu va taala amma yushrikun ya'ni ular aytishadiki Alloh taolodan o'zga ularga foyda ham zarar ham bermaydigan narsaga ibodat qilishadi Makka mushriklari ular ibodat qilgan narsalari foyda ham zarari ham bermaydigan narsa. O'zi inson fitratida yo bir zarar bergan narsani zararidan qo'rqib inson ibodat qiladi yoki bo'lmasa bir foydasini o'ylab o'shanga ibodat qiladi. Holbuki Makka mushriklari ibodat qilinadigan ma'budlarini foyda ham zarar ham bera olmasligini yaxshi bilishardi. Lekin hozirgi kunda bizni voqeligimizdagi odamlar Allohdan o'zga shaxslar Allohdan o'zga bir qabrlar yo boshqa bir ibodat qilinayotgan narsalar foyda beradi deb o'ylaydi. Zarar beradi ham deb o'ylaydi. Ba'zi birlar og'zingni qiyshaytirib qo'yadi, yuzingni qiyshaytirib qo'yadi, yo bir yomonlik qilsang seni kimingdir o'ladi deydigan undan zararni kutadi. Lekin Makka mushriklari bunchalik darajada ulardan zararni kutmasdi. Hattoki ular talbiya aytgan paytda hajda talbiya aytgan paytda ham talbiyalari لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك الا شريكا هو لك تملكه وما ملك ya'ni Allohga talbiya aytib senga labbay ey Robbim xizmatinga tayyormiz seni sheriging yo'q faqat bitta sheriging bor u sheriginga ham sen molik bo'lasan u molik bo'lgan narsalarga ham sen molik bo'lasan deb aytishardi demak ularning e'tiqodida
ularda e'tiqodida Allohning hech bir sherigi yo'q. Faqat bitta sherigi bor, u sherigi ham Alloh taologa bo'ysunadi va u sherikni qo'lidagi mol-mulklari ham hammasi Allohniki deb bilishardi ular. Mana shu ularning e'tiqodi bo'lgan. Lekin faqat ulardagi muammo nimada bo'lgan? Ular aytishardiki, Allohning huzurida ular bizni himoya qiladigan darajada obro'si bor deb o'ylashardi. Mana shu bilan ular mushrik bo'ldi, shular bilan ularga qarshi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan ular o'rtasida katta ayriliq paydo bo'ldi. Ularning muammosi shu yerda ediki, Allohdan o'zga butlari foyda va zarar bera olmasa ham, lekin qiyomat kunida Allohning huzuriga borganda, demak Allohning huzurini ular iymon keltirgan, qiyomatga iymon keltirgan. Allohning oldiga borgan paytda shular shafoatchi bo'ladi, bizga bir foydasi tegib qoladi deb umid qilgan. Mana shu bilan ular kofir bo'ldi. Endi xuddi shu narsani hozirgi kundagi voqeaga solib qarang. Odamlar Allohdan o'zgalardan zarar umid qilyaptimi, foyda umid qilyaptimi, yo'qmi? Qancha-qancha odamlar bor, hatto mu'minman degan odamlar bor, qalblarida Allohdan o'zgadan umid qilishlik qancha? Sabablarga ibodat qilishlik qancha? Aksar odamlar illa man rahima robbi. Alloh asragan mu'min odamlar bundan mustasno, aksar kishilar sabablarga ibodat qiladi. Agar puli ko'p bo'lsa, ishi yurishib turgan bo'lsa, hech narsani o'ylamaydi. Agar hamma sabablardan uzilgan bo'lsa, ana o'shanda bu odam juda qattiq bir holatga tushib qoladi. Bu aynan xuddi shu muammoni keyingi surada Alloh taolo bir ajib bir qissa tarzida bizga aytib beradi. Ya'ni o'sha paytdagi odamlarning holati shunday bo'lgan. Inson demak ibodat qiladigan odamlar o'zi foydasidan zarardan umid qilib yo zarardan qo'rqib foydasidan qo'rqib qilsa, ular foyda zarari yo'qligini bilib turgan bilan lekin shafoatchimiz deb qiladi shuni. Alloh taolo ularga raddiya berib aytayaptiki, sizlar Alloh bilmagan narsani o'rgatmoqchi bo'lyapsizlarmi? Alloh bilmagan narsani o'rgatmoqchi bo'lyapsizlarmi? Agar Alloh taoloning sherigi bo'lganda edi, bir foyda bo'ladigan manfaatchi yoki shafoat qiladigan yoki manfaat qilib beradigan sherigi bo'lganda edi, Alloh taolo buni bizga xabar bergan bo'lar edi. Chunki Alloh taolo Rahim, Alloh taolo Hakim, Alloh taolo odamlarning manfaatini istaydigan zot, ular buni e'tirof etishardi. Agar Alloh taolo bizga xabar bermadimi, demak u yo'q degani, yoki Alloh taolo bilmaydi degani. Agar Alloh bilganda edi, bizga aytgan bo'lar edi. Demak Alloh taolo aytmadimi, Alloh bilmasa ekan degan gap chiqadi. Xuddi shuning uchun Alloh taolo ularga aytayaptiki, qul atunabbiuna Alloh, sizlar Allohga osmon va yerlarda Alloh bilmaydigan narsasini xabar bermoqchi bo'lyapsizlarmi? Ularni shirk keltirgan shirklaridan Alloh taoloni poklayman dedi Alloh taolo. Demak ularni asl shirklari mana shu narsada bo'lgan. Ya'ni Alloh taolodan o'zga shafoat qiladi, foyda tegadi degan e'tiqod qilishligi endi hozirgi kundagi ba'zi bir kishilarning e'tiqodida u nafaqat shafoat qilishlik, balki baraka beradi. Farzandi yo'qlarga farzand beradi. Suvni kuf tusa beqa oqadi, suf tusa bu tomonga oqadi deb turib e'tiqod qilishlik. Hatto ba'zi bir rivoyatlarida hali Abdul Qodir Jiloniyni atbolaridan biri farzandi o'lib qolgan paytda "Ey Jiloniy hazratlari, o'zingiz madad bering" deb aytgan ekan. Jiloniy uni eshitib qolib turib, hassasini olib Malakul Mautni quvib osmonga chiqib ketibdi. 7-mi, nechinchidir osmonga chiqqanda Malakul Mautni quvib yetib olib turib, "Sen jonini qaytarib bergin, chunki u meni atbolarimdan u, hali o'lmaslik kerak edi." Qarang, shirk qanchalik darajada e'tiqod kufr ketyaptiki, hali o'lmaslik kerak edi. Alloh subhanahu va taolo bu koinotda o'ldirish, tiriltirish, hatto daraxtlarning bargini tushishligi ham Allohning izni bilan bo'ladi bu. Agar shundan boshqa e'tiqodda bo'lsa, u odam kofir bo'ladi, mushrik bo'ladi. Hali u o'lmaslik kerak edi, uni jonini qaytarib ber desa, Malakul Maut, men qaytarib bera olmayman. Men Alloh taoloning buyrug'idan boshqa ishni qila olmayman. Desa, yo'q, berasan deb bermayman desa, hassasi bilan haligi jonlarni olgan shishasi nimasini bir urgan ekan, hamma jonlar to'kilib ketib, bir 1000 ta jonni olsa, hammasi tirilib ketibdi o'shanda. Malakul Maut Alloh taoloning oldiga yig'lab boribdi, "Ey Rob, seni bir bandang shunday qildi, mendan jonlarni tortib oldi yo'lda chiqib." Desa Alloh taolo aytganimizki, "Sendan bitta jonni so'rovdi, bermading, shunday bo'ladi-da bermaganingdan keyin." Bu ularning e'tiqodi bu. Hay hay hay, bay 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 deb turaveradi eshitgan odamlar. Bu Alloh taologa bu koinotda shunchalik darajada Allohdan boshqaga qudrat berishadiki, Alloh taolo o'zining kitobida Qur'onda agar asosan faqat shuni o'rgatgan desak mubolag'a bo'lmaydi, Allohdan o'zgani foydasi ham zarari ham yo'qligini bilishni o'rgatgan. Asosan odamlarning shirki shundan bo'ladi.
O'shandan umid qilganligi uchun bo'ladi. Foyda ziyonni Allohdan boshqadan umid qilganligi uchun bo'ladi. Har qancha ulug' odam bo'lsin, payg'ambar bo'lsin yoki bir avliyo katta odam bo'lsin, o'sha odam qarimadimi? O'sha odam kasal bo'lmadimi? O'sha odamni farzandlari o'lmadimi? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanchalik kasal bo'ldilar? Rasulullohni farzandlari o'ldilar, hatto yig'ladilar o'g'illari Ibrohim o'lganda Rasululloh yig'ladilar. Agar bir kuch quvvat bo'lganda shu o'g'lini o'lmasin desa bo'lmasmidi? Birorta o'g'il farzandlari qolmadi Rasulullohdan. Hatto Rasulullohni tirikliklarida hamma farzandlari taqriban dunyodan o'tgan. Bitta Fatima onamiz qolgan. U ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan 6 oydan keyin dunyodan o'tgan. Agarda Rasulullohda bir kuch quvvat boshqaruv bir narsa bo'lganda edi, farzandlarini qutqarib qolish yo'qmidi? Yo rahimlari kelmasmidi farzandlari o'lishligiga? Buni Alloh taolo bizga ko'rsatish uchunki har qanday ulug' odamlar kasal bo'ldi, ular o'ldi, dunyodan o'tib ketdi. Men sizlarni eng oliy robbilaringman degan Fir'avn odamlarni ko'zini oldida sajda qilgan holatda jon berdi. Hatto uni o'ligini shunday dengiz odamlarni oldiga olib chiqib tashadi. Bu katta bir ochiq oyat mo'jiza bo'ldiki, oyat bayinot bo'ldi. Hali surani davomida bizga bayinotlar haqida bir gaplar keladi. Bayinot bu bizga katta dalil, bir eslatma bo'ldiki, bu ham bir oddiy odam ekan Fir'avn ham. Odamlar o Fir'avn deganda bu qanaqa? Hozir odamlarning tushunchasi ba'zi bir davlatlarda juda katta qudrati bor. Seni hamma qimillagan harakatingni bilib o'tiradi, ichingdagi gaplarni ham bilib oladi. Shunday yuragingdagi gapni shunday sug'urib oladi borganingdan deydigan e'tiqod yo'qmi odamlarda? Alloh izn bersa, daraxtni bargi tushadi, agar Alloh izn bermasa u bargi tushmaydi. Birorta nafs Alloh izn bermasa o'lmaydi u. Birorta odam, ya'ni ajali yetmasdan turib o'lmaydi u. Xuddi shu surani davomida Alloh taolay aytibdiki, "Walaula kalimatun sabaqat min robbika laqudiya baynahum." Agar oldindan Alloh taoloni bir bu odamlarga ma'lum bir ajalun musamma, ya'ni belgilangan muddatgacha agar umr berib qo'ymaganda edi, ularni bu gapirgan gaplari, bu qilgan ahmoqchiliklari uchun Alloh taolo ularni hammasini halok qilib yubordi o'sha paytda o'zida. Lekin Allohni kavniy rububiy sunnati shu narsani xohladiki, odamlarga umr berdi. Ajallar ma'dud bo'ldi, ya'ni umrlar sanoqlik umr berdi. Hattoki ma'lum ajallar va berilgan narsalar sanoqlik berilindi. Qancha narsa yeysiz, qancha narsa ichasiz, hattoki oladigan nafasimizgacha sanab berdi Alloh taolo. Nechta nafas olishlikda agar bizga taqdir qilgan bo'lsa, shundan boshqa nafasni hech kim ola olmaydi. Agar birorta keyin ham qola olmaydi, oldin ham qola olmaydi. La yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ya'ni ularning ajallari kelsa agar, ular buni oldin ham qaytara olmaydi, keyin ham. Birorta bir nafs ajali yetmasdan turib o'lmaydi. Ajali degani Alloh taolo unga belgilab qo'ygan uni vaqti uni. Shuning uchun Allohdan o'zgalardan umrimni bu olib qo'yadi deb qo'rqishlik yoki rizqimni ko'paytiradi deb uni umid qilishlik bo'lib ham Allohni g'azablantirib turib ularni rozi qilishlik uchun Allohni shariatini tashlab boyiman, men baraka topaman deb turib boshqa yoqqa ketishlik g'irt jaholatni o'zidan boshqa narsa emas bu. Mana bu xuddi ayni Makka mushriklarini nimasi kasalligi shu edi. Wa ma kana an-nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu. Alloh taolay aytayaptiki, odamlar hammasi bitta ummat edi. Ya'ni bu odamlar hammasi bitta ummatligi Odam alayhisalom bilan Nuh alayhisalomning o'rtasida 10 ta asr odamlar o'tgan ekan, Ibn Abbos aytganlari kabi hammasi fitratda musulmon odamlar bo'lgan. Keyin ular faxtalafu, ular ixtiroflashib ketdi, ya'ni ichlarida shirk paydo bo'ldi. Alloh taolo ularga haqni bayon qilishlik uchun, ogohlantirishlik uchun jannatga qiziqtiradigan, do'zaxdan ogohlantiradigan payg'ambarlar yubordi. Xuddi Baqara surasida kelgani kabi. Va anzala ma'humul kitob, va ular bilan kitobni tushirdi. Va kitoba val mizon, mizonni tushirdi. Boshqa surada Alloh taolo bu kitobni mizon deb ham aytgan. Ya'ni bu Qur'on bizga tarozi, mizon, bizni so'zlarimiz, amallarimizni tarozisi shu. Hattoki so'z, ba'zi bir so'zlarimizda agar xato qilsak ham Qur'on o'shani o'lchamini chiqarib beradi bizga. Agar butkul gapi to'g'ri kelmasa, bu Qur'onga to'g'ri kelmagan gaplar ochiq chiqib turadi. Masalan, nasoralarda shirki, yahudlarning bu yolg'on gaplari, sapsatalari, Qur'on ularni yolg'onchi ekanligini, munofiqlarni yolg'onchi ekanligini shunday aytib turadi. Hattoki mu'minman degan kishilarni to'g'ri joylari bor,
lekin xato joylari bo'lsa o'shani ham Qur'on bizga bayon qilib turadi. O'sha uchun ham Alloh subhanahu va taolo bu Qur'onni mizon degan. Odamlar ixtiroflashdi. Ularga Alloh taolo ogohlantiradigan payg'ambarlar yubordi. Wa maxtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'ahumul ilm baghyan baynahum illa min ba'di ma ja'ahumul ilm baghyan baynahum. Ya'ni bu Qur'onda ixtiroflashgan odamlar Qur'onda ixtiroflashgan odamlar ularga ilm kelgandan keyin ixtiroflashishdi. Ya'ni odam agar iymon keltirmaydigan bo'lsa, ilmning foydasi yo'q degani bu. Hatto Qur'on foyda bermaydi. Biz aynan bu surada foyda beradigan iymon haqida so'z yuritamiz. Iymon foyda bermaydi. Agarda iymon bo'lmasa, bu kelgan Qur'on, vahiy, payg'ambarlar hech narsa foyda bermaydi. Odamlar o'zi payg'ambar yo'q paytda adashib yurgan bo'lsa, uzri bor demaydi. Payg'ambar kelgandan keyin agarda qalbida haqqa intilishi bor bo'lgan odam aqlan o'zi va shar'an va aqlan aytish kerak emasmi? Yugurib borib payg'ambarning atrofiga yig'ilish kerak emasmidi? Xuddi shu narsa hozirgi kunda odamlarda bor emasmi bu? Zalolatda yurgan odamlarni ichiga bir ahli ilm keladigan bo'lsa, o'sha ahli ilmni atrofida hamma o'rab, o'shandan foydalanish kerak emasmidi? Hech kimda ishi yo'q u bilan. Foydalanmaydi ham, hech kim gapirmaydi ham, o'lgandan keyin bechora o'lib ketdi deydi. Odamlar demak, xuddi o'sha da'vo shunday bo'ladiki, bu ixtilofimiz faqatgina farqi shuki, Qur'on yo'q paytdagi ixtilofimiz Qur'onsiz jaholat bilan ixtilof qilgan bo'lsak, Qur'on kelgandan keyingi ixtilof ilm bilan ixtilof qildik. Farqi shunda bo'lib qoladi. Ribo yeydigan odamlar Azharda ribo yeyishlikka ba'zi bir shayxlar fatvo berdi, ribo halol deb turib. Fatvo chiqqandan keyin juda baralla gapirildi, fatvo halol bo'ldi deb turib. Ribo halol bo'ldi deb. Hattoki men o'zim shohidi bo'lganim bir katta jamiyatda imom juma kunida xutba qilib turgan paytda riboni haromligi haqida nihoyatda bir qattiq gapirib, hatto shunchalik gapirdiki, haligi imom uni inkor qiladigan odam kofir bo'ladigan qilib gapirdi. Ya'ni bu riboda hech bir xilof yo'q, hali ummat xilof qilmagan bunda. Bid'atchilar ham xilof qilmagan bunda. Hech kim xilof qilmagan. Shunda bir odam o'rnidan turib, "Sen nima deyapsan?" dedi. Jumada imomning xutbasini shunday o'rtam beldan kesib aytdiki, "Shayxul Azhar muftiy dedi, fatvo berib qo'yibdi-ku, sen nima gapirishga haqqing bor?" dedi. Qarang, fatvo bor deb yiyapti. O'sha odam shunday shedi, to'xtatib turib so'rasangiz, agar "Sen Alloh uchun aytdi-chi, fatvo chiqishdan oldin ham yermading yo'qmading?" deb so'rang. Xo'p, hozir fatvo bor deb turib riboni yiyapsan. Fatvo yo'q payti ham riboni yirdi-ku odam. Demak, bu fatvo unga qattiq bahona bo'ldi unga. Agar shu harom deb fatvo chiqsa, to'xtaydimi shu odam? Ha, to'xtaydim deydigan bo'lsa, nega fatvo chiqishdan oldin sen qilib yuruvding? Bilmasding-ku harom halolligini. Demak, odamlarda bu bahona bu. Odamlarda bahona faqatgina odamlardagi qalbidagi kasallik. Alloh taolo buni bayon qilyaptiki, oyatda bag'yan baynahum, ularning qalblarida bag'iy bor, zulm bor, haqqa unamaslik bor. Mana bu narsa bu butun haqiqatni keladigan ilmni hammasini yo'q qiladi. Aynan payg'ambarlarni inkor qiladigan odamlar, haq kelgan paytda uni inkor qilayotgan odamlar eng kattasi o'sha ilmsizlik, iymonsizlik bu narsada. Agar iymon bo'lmagan qalb bo'layotgan bo'lsa, bunga kelgan ilm hech narsa foyda bermaydi. Bo'lmasa Makka mushriklari Rasulullohga qarshi urushgan Abu Jahllar, Abu Lahablar bular ilmsiz bo'lmagan. Rasulullohni aytgan, tilovat qilgan Qur'onlarini 100%ga 100% tushunardi ular nima deyotganligini. Mana kecha darsimizda aytdik, Amr ibn As Musaylamani oldiga borib aytgan paytda unga shunday bir oyatlar nozil bo'lyaptiki, juda buyuk ma'noni ifoda qilyapti. O'zi qisqa lekin juda buyuk degan. O'qib ber deganda Val Asrni o'qib bergan. Vallohi biz Val Asrni hozir ilmliman deganlarimiz ham Amr ibn Asni mushrik paytidagi tushunganchalik tushunmasak kerak hozir. Ular Qur'onning ma'nosiga shunchalik yetib borgan. Mana bu narsa ularga katta bir hujjat bo'ldiki, mana shu Alloh subhanahu va taoloning sunnati shu hujjat qoyim bo'lishligi uchun. Eshitasiz, eshitasiz bo'ldi, shu hujjat qoyim bo'ladi, uni hisob kitobini qiyomatda Alloh taolo beradi, qiladi. Qiyomatda tarozilar qalblarga qo'yiladi. Bu hayotda ko'rinishligimizda sufi bo'lib, yaxshi bo'lib ko'rinishligi mumkin inson. Lekin qiyomatga borgan paytda yaumatu bilas saroir, sirlar ochilgan kunda, qalblardagi narsalar ochilgan kunda kimni amali qanchalik ekanligini Alloh biladi buni. O'shaning uchun ham iymonda agar qalbda iymon bo'lmasa, haqqa bo'lgan intilish bo'lmasa, bu odam foydalana olmaydi.
Hatta ilim kelgandan keyin ham, Qur'on kelgandan keyin ham foyda bermaydi. Payg'ambarlar keldi, payg'ambarlar da'vatida biror bir joyda noqislik qilgan emas. Payg'ambarlar kamchilik bilan da'vat qilgan emas. Yo gapini yetkizib bera olmaydigan, gapirmoqchi bo'lgan gapini tushuntirib bera olmaydigan, hali o'qimagan, yaxshi o'qimagan, saqofasi yo'q bo'lgan odamlar emas edi payg'ambarlar, Alloh tanlab olgan odamlar edi. Ular Alloh Robbil alamin nima degan bo'lsa, o'sha gapni shunday aytilgandek ularga yetkizib bergan qavmni o'zini tilida. Ularda kamchilik qolmagandi, kamchilik bu Qur'onda emas, kamchilik bu ilmda emas, kamchilik qalbdagi o'sha bag'i, qalbdagi haqni istamaslik kasalligi bor. Mana bu kasallik Alloh asrasin, ko'pchilik odamlarning muammosi shunda. Bo'lmasa ilmsizlikda emas bu. Agar ilmsizlik deydigan bo'lsa, hozir ham ko'rasiz, ahli ilmlar yo'qmi, ahli ilmlar nega kelmaydi, nega ahli ilmlar bizga qo'shilmaydi deb yurgan odamlar ahli ilm borgan paytda ahli ilmni quvib solmadimi o'shalarni ishtasini? Qani Buxoriyni masalan quvib yurtidan haydab yubormadimi o'sha odamlar? Buxoriyday odamni yurtga sig'dirmagan odamlarga nima kerak u odamlarga endi? Nima aybi bordi Buxoriyni? Nima uchun Buxoriyni masalan shunday Buxorodan haydab chiqarib yubordi shuncha katta ilm sohibini? Hozir biz Buxoriy avlodlarimiz deb hammamiz faxrlanamiz shu odam bilan. Bunday kitob yer kurrasi ko'rmagan. Sahih Buxoriyda kitobdi. Lekin shunday insonni xalq sig'dirmadi-ku o'sha odamni. O'sha sig'dirmagan odamlarning holatini tasavvur qilib ko'ring, nima kerak edi ularga o'zi? Ularga ilm kerak bo'lmagan. Ularga hidoyat kerak bo'lmagan. Ularga faqat o'sha o'tirib turgan mansabi, o'sha yerdagi ahli ilmlarni minbari kerak bo'lgan ularga. Avom xalqqa shuni yetkizgan bu odam bid'atchi ekan, fitnachi ekan, yo'qotish kerak buni desa, Amerga har qil nima qilgan? Amerga ham uni ko'rsatish kerak. Kerak emas bo'lmasa bu odam deb turib chiqarib yuboringlar deb quvib chiqarib yuborgan. Xuddi hozir mana shunday emasmi odamlarga ahli ilmmisan, qancha o'qiganmisan, u qiziqtirmaydi ularni. Faqat ularni yeyib turgan o'sha oshinoniga zarar beradi deb o'ylaydi u odamni. Keyin dushmanchilik paydo bo'ladi. Oddiy xalqni olayotgan bo'lsangiz ham, oddiy xalq agar hidoyat kerak degan niyati bo'lganda edi, ahli ilmlar kelgan joyda tinmasdan dars olish kerak bo'lardi. Kim dars olyapti, kim o'rganyapti ahli ilmlardan? Bir paytlar ahli ilm yo'q edi, o'rganolmayapmiz deb turgan odamlar ahli ilmlar kelgandan keyin o'qish, o'rganishdek iloji bor bo'lgan paytda o'rganmasdan yurgandan keyin, demak bu yerda muammo boshqa yerda bu. Hamma muammo inson qalbidagi o'sha hidoyatni istashlikda bo'ladi. Hidoyatni istasa agar Alloh taolo o'shani qo'llaridan tortib o'zi hidoyatga ko'rsatadi. Va huwa a'lamu bil muhtadin. Hidoyatga yuruvchi odamlarni Alloh taolo o'zi yaxshi biladi. Keyin Alloh subhanahu va taolo shu surani davomida bir bizga bir holatni bizga tasvir qilib beryapti. Ya'ni bu ham aynan shu odamlarni bugungi kundagi voqeasini gapirayotganga o'xshaydi. Alloh taolo aytadiki, "Huvallazi yusayyirukum fil barri val bahr." Alloh taolo shunday zotki, u zot sizlarni quruqlikda ham, dengizda ham sizlarni yurg'izadi, sayr qiladi. Hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim bi rihin tayyiba wa farihu biha ja'at harihun 'asif wa ja'ahumul mawju min kulli makan wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din. Ya'ni ular bir ularni bir voqeaga o'xshatayaptiki, Alloh taolo bu hamma holatga tushuradigan holat, masalan faraz qiling, bir qavm kemada ketyapti. U kema dengizda shamol, yengil shamol ularni juda ham tekis olib ketyapti. Mana shu ketayotgan paytda ularni ko'rinishiga qaragan odam juda ham ularni tinch sokin ketayotganligini tasavvur qiladi. Va Alloh taolo uni ko'rinishini aytgandan keyin uni tafsilotini aytayaptiki, ularni qalbi ham xotirjam va farihu biha, ular xursand edi ham. Shu paytda to'satdan hech qanday ularga bir muqaddama bo'lmasdan, ogohlantirmasdan birdan to'lqin boshlanib ketdi. Va ja'ahul mawju min kulli makan. Ularga to'lqin hamma tomondan keldi. Va ular aniq bildiki, tamom biz o'lamiz deb bildi. Mana shu paytda ular Alloh taologa xolis duo qildiki, agar bizni mana shundan najot toptirsang, biz senga ibodat qilamiz, senga shukr qilamiz deyishdi. Demak, u mushriklar eng qiyinchilik paytida Alloh foyda berishligini ular juda ham yaxshi bilgan. Bu hamma holatga to'g'ri kelayotgan narsa. Qancha odamlar qiynalgan paytda, "Ey Alloh, o'zing yordam ber, o'zing yordam ber" deb turib,
keyin ularni qiyinchiligini Alloh taolo ochib yuborgandan keyin shirk keltirib ketavermadimi? Ularni Alloh taolo quruqlikka borib shu qadami quruqlikka tiyishligi bilan ular haqsiz shunday zulm yo'lga o'tib ketaverdi. Xuddiki zulm yo'lga o'tib ketishlikni o'zi ichiga tuyib qo'yganga o'xshaydi odamlar. Hali ular hayotga aralashib, hayotda bir fitnalariga uchrab bahonalar bo'lganda ham aytardi, "Ey Robbim, dunyoga aralashib ketdik, u bo'ldi, bu bo'ldi" deyish mumkin masana. U bahonasi o'tmasa ham. Lekin ular shunaqangi odamlar ediki, qadami quruqlikka tiyishligi bilan idahum degani Alloh taolo bu arab tilida ida hurufi mufaja'a degani, ya'ni birdan bo'ldi degani. Hech bir narsa bo'lmasdan turib to'satdan bo'ldi deganday idahum yabghuna fil ard. Ular yerda shunday bag'iy zulm yo'liga o'tib ketishdi. Zulmi ularni Alloh taolaning haqqiga zulm qildi. Haromlarni halol dedi. Bemalol harom ishlarni qilaverdilar va odamlarni haqqiga zulm qilib, ularni haqqini yeyishlik, ularni haqqini man qilishlik, zaiflarni ustidan kulishlik butun hamma turi bilan ularda bor edi. Alloh taolo aytadiki: "Ya ayyuhan nas, innama baghyukum ala anfusikum mata'al hayatid dunya." Ey odamlar, bu yerda ey kiyma sohiblari demayapti Alloh taolo. Chunki bu masala bu odamlarning masalasi. Kiymani misol qilib aytayapti faqat, lekin masala bu hammaga tegishli narsa. Ommani muammosi bu. Ya ayyuhannas innama baghyukum ala anfusikum. Sizlarni bu baghilaring, bu zulmlaring o'zlaringa qaytadi bu narsa. Mata'al hayatid dunya, dunyo hayotini matosi uchun shu ishni qilyapsizlarmi? Shu dunyoda bo'layotgan zulmni hamma turi dunyo matosi uchun bo'ladi. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo bu surani davomida innama masalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama bu keyin aytamiz. Ya'ni dunyo hayotini asli nima ekanligini, bir ishtimaga arzimaydigan narsa ekanligini Alloh taolo bayon qiladi. Demak, odamlarning muammosi o'sha ular qiynalgan paytda Alloh, "Ey Robbim, o'zing bizni qutqargin" deb qolar ekan. Keyin qiyinchilik ketgandan keyin ular ahdlarini shunday buzib ketaveradi. Ular ahdlarini buzib Alloh taologa bergan va'dalarini bemalol o'sha narsalar xuddiki kecha Allohga duo qilmagandek. Bu surani oldinda aytgandik: "Fa idza massal insana durru da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'ima." Agar odamni zarar yetib qolsa, u yotganda ham, o'tirganda ham, turganda ham Alloh taologa duo qilib qoladi. Ya'ni falamma kashafna anhu durruhu marra ka'allam yad'una ila durrin massa. Agarda undan zararini ochsa Alloh taolo xuddi duo qilmaganday indamay ketaveradi. Hech narsa ko'rmaganday. Xuddiki kecha unga bir zarar kelmadi, u unutdi o'sha narsani. Bu odam agar o'zini hayotini shunga solib ko'rsa, aksar odamlarda mana shu narsa topiladi. Alloh bilan o'zingizni o'rtasida qilgan va'dalar qanchasi buzilgan. Bu Alloh taoloni bizga beradigan ogohlantirishligi. Ogohlantirishligi bu narsalar bizga oyatlar, bayyinot bo'lgan, ochiq, vodih oyatlar bo'ladi. Mana shu oyatlar kelgan paytda o'zi bu suradan oldin, bu oyatimizdan oldin Alloh taolo aytadiki: "Va ida adaqdan nasa rahmatan minna." Agarda rahmatan min ba'di darra amat massathum ida lahum makrun fi ayatina. Qulillahu asra'u makra. Inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Agarda insonlarga bir qiyinchilik kelgandan keyin ularga bir yaxshilik kelsa, ular Allohning oyatlarida makr qilishadi. Allohning oyatlarida makr qilishadi. Bizga keladigan qiyinchiliklar, bizga keladigan xursandchiliklar hammasi Alloh taolaning oyati bu. Oyat deganda nima degani o'zi? Oyat degani bu Allohning haqligini, Alloh taolaning borligini, bu ishlar hammasi Allohniki ekanligini ko'rsatib turayotgan bir alomatlar bular. Alomatdan oyatni farqi, alomat ma'lum bir odamlar uchun bo'ladi. Ya'ni uni oldindan bir muqaddamasini bilgan odam alomatni bila oladi. Masalan, bir joyga bir misol qiladik, masalan, bir tilla ko'mgan odam o'sha tillani topish uchun bir alomat qo'yib qo'yadi, bir tosh qo'yib qo'yadi. Masalan, bir qabrda mayit bo'lsa, o'shanga tosh qo'yib qo'yadi, o'sha tosh bilan o'sha mayit kim ekanligi bilinadi. Mana bu tosh qabrdagi odamga alomat bo'ladi uni kimligiga. Bu oyat emas, bu alomat bo'ladi. Chunki boshqa odamlar, masalan, siz bir qabrga bir uchburchak tosh qo'yib qo'ydingiz. Bu yonida boshqa shaklda toshlar bor, toshlar bir-biriga o'xshamaydi. Kelgan paytda siz uchun o'sha tosh shu qabr meni birodarimni qabri mana shu deb bila olasiz. O'sha toshning shaklidan. Mana shu tosh qabrdagi odamga alomat bo'ladi bu. Lekin oyat bo'lmaydi, lekin oyat degani
aqli bor odam shunday ko'rgan paytda uni orqasidagi narsani ko'ra oladi. Alloh subhanahu va taolo oyatlarni bizga ko'rsatganligi xursandchilik, xafachilik va xursandchilikdan ochilib ketishligini oyat deb aytayapti bizga. Odamlar kasal bo'lyapti, sog'ayapti, yoshdan tug'ilyapti, katta bo'lyapti, o'lyapmiz. Bu narsalar hammasi aqli bor odamga alomatki, bu narsalar dalilki, buni orqasida katta bir kuch bu narsani yurg'izib kelyapti, boshqarib kelyapti. Chunki biz xohlamasak ham kasal bo'lib qolamiz. O'zimiz bilmagan holatda kattarib qolyapmiz. O'zimiz bilmagan holatda bir holatlar o'zgaryapti. Osmondan shuncha katta miqdorda yomg'ir yog'yapti, shamol esyapti. Nihoyatda katta kuchlar bo'lyapti bu yerda. Bu narsalarni ko'rgan odam ochiq biladiki, buni orqasida katta bir kuch bor. Masalan, yer aylanishligini ko'ring, quyosh aylanishligini, planetalar harakatlarini, quyosh chiqish, botish, bu ishlarni ko'rgan odam ochiq biladiki, buni orqasida katta bir kuch yurg'izyapti bu narsani. Mana bular hammasi oyatki, oyat buni orqasida kim bajarayotgan ekanligiga. U Robbul alamin bo'ladi. Mana shu narsalarni xuddiki haligi va fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahidu deb shoir aytgani kabi, har bir narsada Alloh taoloning yolg'iz o'zi ekanligiga dalolat qiladigan oyatlar bor. Shu xuddi shu ma'noda Alloh taolo aytayaptiki, agar odamlarga biz rahmatni tattirsak, rahmat, ya'ni bu rahmatni turi ko'p. Fa iza adaqna an-nasa rahmatan min ba'di darra'a, zarar kelib, zarra degani o'zi odamni badanida bo'layotgan qiyinchiliklar, buni zarra deyiladi. Ba'sa degani bu insonni boshqa bir tomondan bo'layotgan bir ruhiy qiyinchiliklar, xavf xatarlar bo'ladi. Zararlar bu insonga kelayotgan kasalliklar masalan. Shu kasal bo'lib yurgan odam kasallik ketgandan keyingi holat Allohning rahmati bu. Agar shu rahmatni biz odamlarga tattiradigan bo'lsak, ular bizni oyatlarimizda makr qiladi deyapti. Allohning oyatlarida qanday makr qiladi odam? Allohning oyatlarida makr qilishlikni biz tushunib olishimiz kerak. Inson o'zini o'zi ahmoq qilib yashaydi o'zi. Aksar odamlar o'zini o'zi ahmoq qilib yashaydi. Foyda deb o'ylab turib, g'irt zarar narsani qiladi. Bu makr qilishlik degani, masalan, bir odamdan siz qarzdor bo'lsangiz. Qarzdor bo'lsangiz, o'sha telefon qilsa telefonni ko'tarmaysiz. Keyin bir kuni oldingizdan chiqib qolsa, haligi odamni iloji yo'q, ko'rmay o'tib ketish kerak endi. Ko'rib qolsa, gaplashadi, qarzini so'raydi u. O'sha paytda qarzini so'rab qolmasin deb, agar g'aflat bosib o'tib ketsa odam, o'sha odam ko'rmay qolsa, bu g'ofil bo'lib turib o'tib ketib qoldi deyiladi haligini oldidan. Bu Allohning oyatlarini oldida g'ofil bo'lgan odam shunday g'ofil o'tib ketdi. Lekin haligi odamni ko'rgandan keyin endi ko'rib qoldi, iloji yo'q, ko'rishi kerak. O'sha paytda bir telefonni jiringlagan kishi bo'lib turib, "Alyo, alyo, alyo" deb bir narsa qilib, birov chaqirganday qilib turib ketib qolishligi bu makr bo'ladi. Allohning oyatlarida makr qilishlik, Alloh shunday ko'rsatib tursa, ko'rmay o'tib ketgan odam g'ofil bo'ladi. Lekin shunday ko'rsatib turgan paytda o'zini ko'rmaslikka olib turib, boshqa bir narsalarni bahona qilib turib, u bo'ldi, bu bo'ldi deb turib, agar o'limlar bo'layotgan bo'lsa, uni tabiiy ofat deyilsa, bu tabiatning mo'jizasi deyilsa bo'layotgan narsalarni, bunda Allohning oyatida makr qilganlar bizga darslar o'tdi bu narsada, maktablarda o'rgatdi buni. Inson maymundan paydo bo'lgan. Bu bo'layotgan narsalar hammasi tabiat qonuni. Bir holat bordan yo'q bo'lmaydi, yo'qdan bor bo'lmaydimi? Darvinning nimasini hammamiz o'qiganmiz. Ya'ni bir holatdan ikkinchi holatga o'zgaradi degan gaplarni o'rgatganligi bu Allohning oyatlarida makr qilish degani. Ya'ni Alloh ko'rsatgan narsani shunday ko'rsatmay o'tib ketish degani. Yaqinda Indoneziyada tsunami bo'lib turib, odamlarni suv bosib ketdi. O'shanda chiqib gapirayotgan odamlarning gapini qarang, birinchi bo'lib turib gapirayotgan gapi bu tabiiy ofat, kun isib ketgan, kun issiq bo'lib ketgandan keyin par ko'tarilgan, bug' ko'tarilgandan keyin shamol bo'lgan, shamol bo'lgandan keyin dengiz suvini qo'zg'ab yuborgandan keyin ko'tarilib ketib, bosib ketib qolgan. Ha, ko'ngil xotirjam bo'ladi. Mana bu Rossiyada yurgan, sovuq yurtda yurgan odamlar, ha, bizda demak salqinku, Xudoga shukr, biz salqin joyda yuribmiz deb qo'yadi. Tilida Xudoga shukr deb qo'yadi. Mana bu Allohning oyatlariga makr qilishlik degani, Alloh taolo nima uchun qavmni halok qildi uni? U bu oyat bo'lish kerak, bu katta bir mo'jiza. Ular zinokor bo'lganligi uchun, ular Alloh taoloning hududini buzganligi uchun shu qavmni Alloh taolo makr ularni yo'q qildi ularni. Va xuddi shu oyatlarni Alloh taolo Fir'avnni misolda bizga ko'rsatib bergan. Ya'ni Fir'avnga fa arsalna alayhimut tufana
والجرادة والقملة والضفادع والدم آيات مفصلات آيات دي أبتمن شلر فاستكبروا وكانوا قوم مجرمين يعني بز أولرجة فرعون قومجة بز طوفان بلاسن يباردك وتشكرت كلر بلاسن يباردك بتلر بلاسن يباردك قربقلر بلاسنه وقان بلاسن يباردك قان أخبك تورجن هم جايدا آيات مفصلات جديم بربردن آتشق bir-biriga aralashib ketmagan, buni Alloh qilayotganligini ko'rsatadigan oyatlar edi bular. Fastakbaru, ular o'sha oyatlarni ko'rgandan keyin ham o'zlarini katta olgan, o'shanga ham yurgis kelmagan. Lekin ularni nomardchiligi shu bo'lganki, har payti ularga yomonlik kelgan paytda walamma waqa'a alayhimur rijzu qalu ya Musa du'a lana robbaka bima ahida indak لَإِنْ كَشَفْتَ عَنَّا الرِّجْزَ لَنُؤْمِنَنَّ لَكَ وَلَنُرْسِلَنَّ مَعَكَ بَنِي إِسْرَائِيلَ فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُمُ الرِّجْزَ إِلَى أَجَلٍ هُمْ بَالِغُوهُ إِذَا هُمْ يَنْكُثُونَ فَانْتَقَمْنَا مِنْهُمْ Yani Allah Teala aytibdi ki, ularga har payta bir balolar kelgan paytda, masalan, chigirtka kelib, hamma joyga chigirtka bosib ketgan. Chigirtka balosini bilamiz hammamiz. Hech narsa qolmaydi chigirtka kelgandan keyin. Ular ojiz bo'ldi, chigirtkaning oldida ojiz bo'lgandan keyin Musa aleyhisselamga kelib turib, "Ey Musa, Robbinga duo qilgin. Agar bizdan shu baloni ko'taradigan bo'lsa, biz albatta senga iymon keltiramiz va sen bilan birga Bani Isroilni qo'shib jo'natamiz." Tamom degan. Chunki Musa aleyhisselam Bani Isroilni ularning oldidan olib chiqib ketishlik buyurilgandi Musa aleyhisselamga. Fir'avonga kelgan paytda aytganlar, "Fa arsil ma'ya Bani Isroil, menga Bani Isroilni men bilan birga jo'natgin" degandilar. Ya'ni ular duo qilsa, Musa alayhisalom duo qilsalar, ulardan chigirtka balosi ketsa, yana ular o'sha holatiga qarab ketavergan. Keyin ularga birinchi to'fon keldi, keyin chigirtka keldi, keyin qummal but bit bosib ketgan, dofade qurbaqa bosib ketgan, hamma joy qurbaqa. Bitta qurbaqani olib chiqib tashlasa, 10 ta qurbaqa paydo bo'ladi. To'shaklarida ham, ovqatlarida ham, suvlarida ham hamma joy qurbaqa bosib ketgan. Hayotda umman yashash iloji qolmagan. Allohga yana kelib turib iltijo qilib turib Musa alayhisalomga aytayaptiki, agar shuni yo'q qilsang iymon keltiramiz. Bu iymon keltirmaydigan odamni gapi bu. Iymon keltiradigan odam shart bilan iymon keltirmaydi. Mana shu narsani yo'q qilib bersang, keyin iymon keltiramiz demaydi. Bular iymon keltirmaydigan qavm edi o'zi. Alloh taolo unda ham ularga ogohlantirdi. Ogohlantirish bo'ldi bu narsa. Ogohlantirildi, keyin mana shu narsalar ayati mufassalat deyapti Alloh taolo, ya'ni batafsil oyatlar bo'ldi bu narsalar. Oyat deganiga hozir misol qilib aytyapmiz buni. Ya'ni oyat degani shu ekanki, bu narsalarni orqasida katta bir kuch bor ekanligini Alloh taolo bizga ko'rsatadi. Ular Allohni oyatiga makr qilishdi. Alloh taoloni oyatlarini bizga tabiiy ofatlar, bu shunchaki o'zi bir tushunmovchilik bo'lgan yoki adashilmovchilik bo'lgan, yana bir narsalar bo'lgan deb turib, muhimki shu Allohning ishi emas bu. Bu bizni o'zimiz uchun bo'lmayapti bu narsa. Masalan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar, qaysiki bir qavmda agar zino tarqalsa, ularda o'lim paydo bo'ladi degan. Zino tarqalsa o'lim paydo bo'ladi. Xuddi hozirgi kunda ota-bobolarda ko'rmagan o'limlarni ko'radi. Qaysiki qavm agar Alloh nozil qilgan narsa bilan hukm qilmasa, ularda kambag'allik, faqr paydo bo'ladi. Allohning hukmi bilan hukm qilinmadimi, u jamiyatda faqrlik paydo bo'ladi. Buni hozirgi kunda biz boshimizdan o'tkazayotgan narsa. Faqirlik shunday ko'zini oldiga olib kelib qo'yilgan. Allohning hukmi bilan hukm qilmaydigan davlatlarni ko'ravering, faqir bo'lib yashaydi odamlari. Pul ko'p bo'lishi mumkin, lekin u pul yetmaydi. Hattoki o'zini ishlagani xotiniga yetmaydi. Er-xotin birga ishlash kerak, farzandlarga ham yetmaydi. Agar ishdan to'xtagan paytda ular katta bir krizisga uchrab, katta bir qarzga o'tirib turib, xorlikka kirib ketib qoladi. Ko'zini oldida turadi faqirlik, hatto farzandiga yedirishdan ular qo'rqadi. Farzand ko'paytirishdan qo'rqadi. U musulmonlar bo'layotgan bo'lsa 10 ta, 15 talab, 20 talab farzand qilaveradi, o'ylamaydi bu yog'ini. Ular bo'lsa bitta farzandni o'ylaydi, nima qilaman ekan buni? Qanday qilib tarbiyalayman? Qanday qilib yetirib ichiraman deb. Bu faqirlik emasmi bu narsa? Aynan faqirlikni Alloh taolo berib qo'yganligi. Mana bu Alloh taoloning oyati, sunnati bu narsa. Alloh taoloning ishlari, mana shu qilayotgan ishlar bizni kasal bo'lishligimiz katta bir oyat bu. Chunki kasal bo'ldik, ozroqdan keyin qarasangiz shifo topasiz. Yoki yosh bola edik, bugun qarasangiz katta bir inson bo'lib turibsiz, ertaga qarasangiz qarib-qarib-qarib qabrga kirib ketyapmiz. Mana bu holatimiz hammasi bizga oyatki, buni orqasida katta bir kuch,
Allah Rabbul Alamin bu narsani boshqaryapti degani bu boshqaruvda hech kim sherik emas Alloh taolaga. Qulid ulladina za'amtum min dunihi la yamlikuna mithqala zarratin fis samawati va la fil ard. Alloh taolay aytadiki, Allohdan o'zga sizlar ibodat qilib, ular u qiladi, bu qiladi deb da'vo qilayotgan odamlaring osmon va yerda zarra misqolicha ham narsaga ega bo'la olmaydi. Bir tomchi suvga ega bo'la olmaydi ular. Insoni ham, jinni ham odam hech kim. وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِنْ شِرْكِ Ve onlar için bir şirikçilik hem yok. Malik buluş, müstakil malik buluş hem yok. Ve onda şirik buluş hem yok. وَمَا لَهُمْ فِيهِمَا مِنْ ظَهِرْ Ve yer o osmanda onlar için bir yardımcılık hem yok. Allah Ta'ala'ya yardım verip durup kimdir yağmur yağdırışke, kimdir bendelerde rızkını alıp gelişke ve başka işlerge yardımcı hem yok ki adamlarga bunu mücahit yaptı Allah Ta'ala kalbimizden Allah'tan başkadan ümit duruşluk için. Siz hatırcan bulurun Allah'tan başka ne farişte bulsun, ne peygamber bulsun, ne avliyası bulsun. Hiç kim bu rızk meselesi diyen güç kuvvette hiç neresede Allah Ta'ala'ya şirik bulalmaydı, yardımcı hem bulalmaydı ve yine maslahatçı hem bulalmaydı. Ve la tenfa'u şefaatu indahu. Yani bu ayette devamında et yaptı ki Allah Ta'ala şefaat hem payda vermeydi. Allah'ın huzurunda şefaat hem payda vermeydi. Allah'ın huzuruna borgunca bu biror da bir zarra misqolchalik narsa ham ega bo'lmaydi. Mana shu narsalarni ko'rsatadigan narsalar bizga oyat bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda oyatlarni nozil qildi. Bu oyatlar Alloh taoloning qiladigan ishlarini bizga ko'rsatishlik uchun. Bani Isroilda holatlarini aytib berdi. Nega bizga hikoya qilib beryapti Bani Isroilda holatlarini? Sizlar mana shu narsalarni ko'rib turib bilinglarki, agar sizlarda ham shu ish takrorlansa, shu hukm sizlarga muqarrar degani. Bani İsrail'den bazılarını maymunga aylantirib qo'ydi Alloh taolo. Bu juda mashhur xabar edi. Kofirlar ham bilardi buni. Qur'on nozil bo'lishdan oldin ham bilardi. Lut alayhisalomning qavmi nima uchun halok bo'lib ketdi? Va Shuayb alayhisalomning qavmi nima uchun halok bo'ldi? Ularni halok bo'lganligi Samud qavmi nima uchun halok bo'ldi? Bu narsani odamlar juda ham yaxshi bilishardi. Mana shu halok bo'lganligining sababi mana shu ularni qilgan jarimalari, ularni gunohlari edi. Bachchavozlik ishini qildi, tarozidan urushlikni qildi va boshqa ishlarni qildi. Bu ishlar bizni ummatda ham topilyapti. Ular aytilganligi mana shu ummatni ogohlantirishlik uchun bu. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'lim to'shagida yotgan paytlarida yuzlariga bir choyshabni yopib, ya'ni qattiq isitma qilib turib, og'riq o'lim nimasida qattiq og'ridilar Rasululloh o'limlardan oldin. O'shanda yuzlarini ba'zan ochib, ba'zan yopib turgan paytlarida Rasulullohning yonida ayollari o'tirganida Ummu Salama bilan Ummu Habiba. Shu ikkalasi Habashiston yeriga borgan paytdagi kanisani ko'rganligini ular zikr qilgan. Kanisani ko'rdi. Kanisalarda, ya'ni cherkovlarni, ularning qurilishligini ancha ziynatli qilib qurilganligini va u yerda ba'zi bir qabrlarni ko'rganliklarini va hokazolarni aytib turgan paytlarida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ular shunaqangi odamlar ediki, agar ularni ichida bir solih odam o'ladigan bo'lsa, uni ustiga mana shu narsalarni qurib, bitta qabrini ustiga masjid qurib, o'shanga mana shunday suratlarni chizib, o'shanga ibodat qilgan odamlar ular. Deb aytdilar, Oysha onamiz Rasulullohni mana shu gaplarini eshitib turgan paytlarida shu hadisni davomida Oysha onamiz aytayaptilarki, yuhazziru ma sana'u. Ularni qilgan ishlaridan Rasululloh ogohlantirishlik uchun shu gapni aytib ketdilar degan. Ya'ni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ular mana shunday qilardilar. Masalan, Rasululloh aytdilarki, la'anallohu al-yahuda wan-nasara ittakhadu qubura anbiya'ihim masajid. Alloh taolo Alloh la'natlasin yahud nasoralarni la'natlasin yoki ba'zi tafsirlarda la'natladi deb kelgan. Alloh taolo la'natladi yahud va nasoralarni nima uchun? Ular o'zlarini anbiyolarini qabrlarini masjid qilib ishlab olganligi uchun. Ya'ni buni nima uchun aytayaptilar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam? Sizlar shuni qilmanglar deb aytayaptilarmi? Yo, uni tushunmaymizmi bu gaplaridan? Shunchaki Rasululloh ularni la'natlanganligini aytayaptilarmi yo bizga o'shalarga o'xshamanglar deb aytayaptimi? Albatta o'shalarga o'xshamaydi deb aytayapti. Xuddi odamlar aqlli odam o'zi bunday ko'rganda aqlli odamga bu narsa oyat bo'lish kerak bu. Bunga alomat bir eslatma bo'lishlik kerak. Biz qachonki o'sha musibat boshimizga tushgandan keyin, boshimiz peshonamiz devorga urilgandan keyin ko'zimiz ochiladigan odam bo'lmasligimiz kerak.
Qur'onni o'qigan paytda shu oyatlarni o'zi ko'ra bilish kerak odam. Mana bu aqlli odamlar va ma yazakkaru illa ulul albab. Aql egalarigina bundan pand nasihat ola oladi. Alloh subhanahu va taolo foydali ilm bersin hammamizga. Inshaalloh bu suhbatimizning davomi bor. Yana bir darsimizni so'ngida bir narsani eslatib qo'yamizki, bu narsalar, bu qissalar bizni bizga hidoyat bo'lishligi uchun. Xuddiki Abloh ibn Ravoha aytganlaridek, Bani Isroilni qanday ham sizlarga Bani Isroil yaxshi birodar bo'ldi ular? Hamma yomonlik ularga va hamma yaxshilik sizlarga bo'lsa. Ya'ni qissalarini aytgan paytda Bani Isroil bir bumag'ir odam bo'lgan ekan, Bani Isroil yomon odam bo'lgan ekan, ne'matlarga shukr qilmagan ekan, u bo'lgan ekan, bu bo'lgan ekan, o'sha odamlar sizlar. Xuddi holat bizning holatimiz Bani Isroilning holatiga o'xshab ketadi. Qur'on o'qiganda Bani Isroil degan paytda o'zimizning holatimizni qo'yib ko'ravering. Alloh taolo o'zi hidoyatlasin. Inshaalloh bu Qur'ondagi iymondan olinadigan foyda beradigan iymondan Alloh taolo foydalantirsin hammamizni. Subhanakallohumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallohu va baraka ala abdika va nabiyika Muhammadin alayhi salatu vas salam.